Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed, ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar utkazmakını bizlerge sünnet kılgen Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavatu durutlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Utkengi sohbetimizde nefs pakligi barkamol sifatlar sohibi bo'lganligini samaralaridan biri Alloh subhanahu va taoloning bandalardagi haqqi to'g'risida suhbatlashgan edik. Aytgan edikki, mazkur sifatlarga ega bo'lgan banda o'zining xoliqi Xoliq taoloning o'zidagi haqlarini bilish bilan birga o'ziga o'xshagan maxluqlar, insonlarni ham haqqini yaxshi biladi, o'rnida ado etadi degan edik. Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomatgacha boqiy qoluvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islom insoniy aloqalarni eng go'zal tarzda yo'lga qo'ygandir. Insonlarni o'zaro bir-birlari bilan bo'ladigan aloqalari bizning dinimizda batafsil bayon qilingandir. Chunki inson zotini Alloh taolo tabiatan jamoatchilik asosida bo'lishini iroda qilgan. Inson o'zi bu dunyoda yashay olmaydi, yolg'iz. Albatta, jamoatga qo'shilib yashash kerak, jamiyatga a'zo bo'lish kerak. O'zi yashayotgan insoniyat jamiyatining turli vakillari bilan muloqotda, aloqada, muomalada bo'lish kerak. Ana shu muomalalar, aloqalar, muloqotlar Allohning dinini ko'rsatmasi asosida bo'lsagina eng to'g'ri bo'ladi. Mana shu e'tibordan bizning dinimiz aloqalarni oddiy bir tarzda o'tkinchi aloqa sifatida emas, balki inson zotini birining boshqasidagi haqqi sifatida sabit qilgan. Hozir inson huquqlari to'g'risida juda ko'p so'zlanadi, faxrlanadi, maqtalanadi. Lekin ular gapirayotgan inson huquqlari siyosiy huquqlar. Saylanish, saylash, u bo'lish, bu bo'lish deydi. Juda qisqa tor ma'nodagi narsa. Bunga endigina 60 yil bo'ldi. Endi yaqinda 60 yilga to'ladi shu. Lekin bizdagi inson huquqlari to'la, shomil, barkamol inson huquqlaridir. Hozir mana o'shalardan bir nechtasini aytib o'tamiz. Shulardan bittasi ham o'sha inson huquqlari xartiyasida yo'q. Chunki ularniki haliga aytgandek, odamlar o'zini manfaati uchun bir guruh tuzgan, xayoliga kelganini yozgan, qolgani qolgan. Mana shu haqlar dastlab biz musulmonlarning musulmonlardagi haqlari to'g'risida gaplashamiz. Bu haqlar bundan keyingi to'g'risidagi keladigan inson haqlari to'g'risidagi har bir band bizning dinimizda o'zini mavqeini, bahosini, qadrini topgan kim? Bularni har biriga alohida bir qanchalab kitoblar yozilgan. Bugun emas,
10 yil oldin emas, 100 yil oldin emas. 1.5 ming yil oldingi narsa bu. Ana mana shu narsalarning hammasini ilohiy ta'limot asosida insonga farz yoki vojib yoki sunnat tarzida yuklatilgan ana shularga amal qilgan inson ajr savob olishi, oxiratga zaxira tayyorlashi ta'minlangan. Quruq qog'ozga yozish yoki majlisda gapirish uchun emas. Rasul akram alayhi salatu vasallam sahobai kiromlariga murojaat qilib aytadilar. Atadruna ma haqqul muslimi alal muslim. Musulmonning musulmondagi haqqi nimaligini bilasizlarmi? Savol. Musulmonning musulmondagi haqqi nima? Haqlari nimadan iborat? Sahobalar bu savolni eshitganlaridan keyin savolga savol bilan javob berishdi. Ma hunna ya Rasululloh. Allohning rasuli ular nimalar? Ya'ni biz bilmaymiz, o'zingiz aytib beringiz degan gap bu. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilar. Haqqul muslimi alal muslimi sittun. Musulmonning musulmondagi haqqi 6-tadir. إذا لقيه سلم عليه إذا دعاه أجاب إذا استنصحه نصح إذا عطس فحمد الله شمت إذا مرض عاد وإذا مات اتبع مسلمانning musulmondagi haqqi 6-tadir dedilar. Ya'ni ki mana shu hadisda keladigan 6-ta. Yana boshqalari bor. Bitta hadisga 6-tasini aytib, odamlarga hammasini to'plashmas, yengil-yengil o'rgatilgan. 6-ta. Birinchisi, agar yo'liqsa salom beradi. Ana, mo'min, musulmon inson o'ziga o'xshagan mo'min musulmonga muloqotda bo'lsa, yo'liqsa duchda kelsa, salom berishi mo'minni mo'mindagi haqqi. Musulmonning musulmondagi haqqi. Salom bermay o'tib ketishlik, demak, bir musulmonning haqqini poymol qilishlik bo'ladi. Kim bir-biriga salom bermaydi? Urushib qolgan odam salom bermaydi. Demak, mo'min musulmon odam bir-biri bilan urushishi mumkin emas. Shuning uchun ko'rganda salom beradi. Rasuli akram alayhisolatu vasallamning hadislarida kelganidek, taniganga ham, tanimaganga ham. Salomning ma'nosini avval aytdik. Tinchlik, salomatlik, ofiyat tilash. Sizga tinchlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, ofiyat bo'lsin, deyapti. Tanimaydi haligi odamni. Lekin butun yaxshi istaklarini to'kib solyapti. Ana bir mo'min, bir mo'minni ko'rib, o'sha mo'minni haqqi o'zida borligini bilib, unga assalomu alaykum desa shu ma'no. Demak, ko'rganda salom berish sunnat. Salom bergandan keyin alik olish farz. Biroq salom bersa-yu alik olmay o'tib ketgan bo'lsa, haligi alik olmagan odam tarki farz amal qilgan bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Chunki ikkovi ham salomlashib o'tib ketgan noqulay narsa, lekin biri salom berib, ikkinchisi indamasa juda yomon bo'ladi. Ana, demak, haq ana shu ikki taraflama haq bu. Salom, salomlashish odoblari to'g'risida muhaddis ulamolarimiz o'zlarining jamlovchi katta kitoblarida alohida boblar ochganlar. Alohida kitobchalar qilingan holatlari ham bor. Salomning foydasi, xayri, barakasi, odoblari. Odoblari nima? Kichik kattaga salom beradi. Ozchilik ko'pchilikka salom beradi. Tik turgan o'tirganga, ulov mingan piyodaga hammasi bor.
hammasi bor. Demak, belgilab qo'yilibdi. Bitta kichik yoshdagi odam bilan katta yoshdagi odam yo'liqib qoldi. Kichik boshlashi kerak. Kattani haqqi bunda turibdi. Ana kichkina assalomu alaykum desa, katta endi javob berishi farz bo'ladi va alaykumussalom deb u ham alik oladi. Hammasi ko'rsatib qo'yilgan. Uni qanaqa qilar ekanmiz deishga nimasi yo'q. Faqat kitob o'qish kerak, o'rganish kerak xolos. Shu salom tarqalishi oqibatida jamiyatda a'zolarning bir-biriga ulfatligi, jipsligi, ehtiromi, hurmati, xayr, baraka hammasi tarqaladi. Taniganga ham salom beradi, tanimaganga ham salom beradi. Salomi faqat duo, yaxshilik, tinchlik, salomatlik, ofiyat, xayr, barakani so'rash. Bir jamiyatni hamma a'zolari shuni so'rab tursa, Alloh birinikini emas, birini qabul qiladi. Ana. Demak, salom berish mo'min musulmonni boshqa mo'min musulmondagi haqqi. Kim shuni qilmasa, birovni haqqini poymol qilgan bo'ladi. Demak, beodoblik qilgan bo'ladi, yaxshi ishni qilmagan bo'ladi. Ikkinchisi, agar da'vat qilsa, ijobat qiladi deyildi. Ya'niki bir mo'min musulmon uyida dasturxon yozib, marosim qilib, qo'shnisi, tanish bilishini aytsa, aytilgan odam borishi kerak, aytuvchining haqqi. Aytuvchining haqqi. Imomi Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mazhablarida har bir valimaga aytilganda borish kerak. Imkoni bor odam albatta. Behuda ishi yo'q bo'lsa ham, imkoni bo'lsa ham, arazlabmi, beparvolik qilibmi, dangasalik qilibmi bormaslik beodoblik bo'ladi. Bir musulmon birodarini haqqini poymol qilish bo'ladi. Ana o'zining imkoni bormi? Boradigan sharoiti bormi? Marosim egasi aytdimi? Ana uni borishi o'sha marosim egasining haqqi. Borish kerak uni. Buni valima deb aytiladi. Valima xursandchilik munosabati bilan dasturxon yozilishi. Nikoh to'yi bo'ladimi? Uy to'yi bo'ladimi? Safardan salomat kelganligi bo'ladimi? Yana qandaydir bir o'sha shariatda ko'rsatilgan halol pok niyat bilan qilingan marosim bo'lsa, ana shunga borish kerak. Bunda nima? Bunda jamiyat a'zolari o'rtasidagi o'zaro rabitalar mustahkamlanadi. Ijtimoiy aloqalar yaxshilanadi. Odamlarni bir-birlariga mehri oqibati ortadi. O'zaro do'stlik, birodarlik rishtalari mustahkamlanadi. Hammasi o'sha bir-birini uyiga kiradi, chiqadi, ko'radi, salomlashadi. Bitta marosimda nechta odam ko'rsa, bir-birini anchadan beri ko'rmay yurgan bo'ladi. Ular ham o'zaro bir-birlari bilan boshqa birovni marosimida hol ahvol so'rashish, ba'zi bir yordam so'raydigan joylari bo'lsa, yordam so'rashish, maslahat oladigan bo'lsa, maslahat, ya'ni qulay bir fursat. Ijtimoiy majlis. Ana o'shuning uchun bizning dinimizda bunga alohida e'tibor berilib, da'vat qilgan kishiga ijobat qilish haq ekanligini mana Rasululloh hadisda aytib turibdi. Haqqul muslimi alal muslim. Musulmonning musulmondagi haqlaridan biri bittasi da'vat qilsa, ikkinchisi ijobat qilishi kerak deyaptilar. Uchinchisi, agar musulmon birodari nasihat so'rasa, nasihat qiladi. Nasihat deganda bizda undoq qil, bundoq qil deb tevadan turib gapirish yo'q, nasihat maslahatning bir turi. Misol uchun men o'zimni bilmagan bir narsamga qo'l urmoqchiman. Aytaylik, bozordan bir uyga ishlatiladigan elektr supurgimi bir narsa sotib olmoqchiman. Bilmayman shuni. Biladigan odamdan shuni olmoqchiman, bir qaysinisini menga tavsiya qilasiz desam, demak mani haqqim unda u menga aytib berish kerak to'g'risini. Uyingiz qanaqa, nimasini olmoqchisiz deb mutaxassis u biladi.
Ha, siz hazır bazardagi palansini olsangiz, sizga mos keladi, o'zi yaxshi ishlaydi, tez buzilmaydi, ham arzon deb menga u odam nima maslahatini berib, nasihatini qilish kerak. Mandan kelib birov, men biladigan, o'zi bilmaydigan narsani so'rasa, demak u odamning haqqi menga sobit bo'ladi. Men uni demak bilganimcha aytib, tushuntirib, yo'lga solishim kerak. Mana shu holat jamiyatni hamma a'zolarining ichida o'zaro bo'lishi kerak. So'rayapti, aytib berish kerak. Bu musulmonlarni qadimdan amal qilib kelayotgan narsasi Rasul Akram alayhisolatu vasallamning sunnatlari asosida, hadislariga amal qilish asosida. Kim mana shu ishni Rasulullohning hadislari va bor edi, mana bu birodarim mendan nasihat so'rayapti, bilganimni aytib beray, hadisga amal qilay degan niyatda aytsa, savob oladi. Ajr oladi, oxiratga zaxira to'playdi. Ham ikkisini orasidagi aloqa yaxshilanadi. Balansi yaxshi odam ekan, mana menga nasihat beradi, shuni maslahatman olgan narsam hozirgacha ishlatyapman deb o'zimiz gapirib yuramiz doim. Yana boshqalar bo'lsa ham balansidan so'ra, o'sha odam yaxshi odam, menga nasihat qilgan, senga ham qiladi deydi, boshqa bo'ladi. Xullas, yaxshilik ko'payadi. Odamlarni o'zaro yordami ko'payadi. Foydasi ko'payadi, xayri barakasi ko'payadi. Shuning uchun haligi ishini ham, ya'ni nasihat so'raganda nasihat qilishni ham musulmonning musulmondagi haqqi deb hadisda sabit qilib qo'yilgan. 4-chisi agar aksa ursayu alhamdulillah desa, unga sog'liq tilasin. Bir banda aksa urdi. Aksa urgan odamni alhamdulillah deyishi kerak. Shu alhamdulillah desa, keyin uni eshitgan odam yarhamukalloh, Alloh seni rahim qilsin deydi. Hadislarda bor, bu ham bir bob. Tashmitul atis, ya'niki aksa urganga tilak tilash degan boblar bor. Aksa urgan nima? Aksa urganda nima deyish kerak? Yana qo'shimcha aytsa bo'ladimi? Alhamdulillah desa bu yoqda turgan nima deydi? Demasa nima qiladi? Hammasi batafsil kelgan. Batafsil kelgan. Ana bir odam aksa urdida alhamdulillah dedi. Aksa urgan odamda demak sog'lig'ida o'zgarish bo'lyapti. Bo'lmasa aksa urmaydi biroq. Aksa urgan odamni sog'lig'ida o'zgarish paydo bo'lyapti. Shuning uchun urdi. Endi aksa urganiga Allohga hamd aytdi. Alhamdulillah dedi, yaxshilikka bo'lsin degani. Ana endi bu yoqdagi birodari shu sog'liq darajasida o'zgarish bo'layotgan bir birodariga duo qilishi uni haqqi. Aksa urganning haqqi. U duoni yarhamukalloh deb qiladi. Alloh senga rahim qilsin. Salomat bo'l, sog' bo'l, shu aksaning yaxshilikka bo'lsin degan duosi. Biroq o'shanga aksa urib turibdi. Sog'lig'ida o'zgarish sezyapti. Allohga hamd aytib turibdi, bu yerda yonida o'tirgan bezrayib turaversa juda ham xunuk bo'ladi o'zi. Nihoyatda nima? Qo'pol bir holat vujudiga keladi. Sovuq bir holat vujudiga keladi. Haligi aksa urgan odam buni umuman beodob odam ekan deydi. Ana qarang, ham madaniyat, ham o'zaro muomala, eng asosiysi duo. Bir musulmon sog'lig'i o'zgarib turgan, sog' bo'lsam edim, Alloh yo, shuni bir kasal fasadining alomati bo'lmasa edi deb turgan odamga bu yoqdagisi Alloh rahim qilsin, sog' bo'lgin deb duo qilyapti. Mana shu ham haq. Inson haqlaridan bir haq. Buni o'sha aksa urgan odamning huzurida turgan inson ado etishi kerak boshqa insonlar nomidan. Ana buni ham demak bizning dinimizda odob, axloq tarzida batafsil bayonni qilgan. Boshqa qayerga borsanglar boringlar, qaysi din, qaysi qavm, qaysi millatdan so'ranglar, bu darajadagi gap yo'q. Mumkin o'zining tilida sog' bo'l, salomat bo'l deyishar, biz aytayotgandek niyat, duo, odob, axloq,
unisi aksi ursa nima bo'ladi, alhamdulillah desa degan hukmlari yo'q hech kimini. Hech qayerda yo'q. Beshinchisi bemor bo'lsa ko'rgani bo'ladi. Bemor bo'lsa ko'rgani bo'ladi. Buni bizning kitoblarimizda iyodatul marid deydi. Hadis kitoblarida, fiqh kitoblarida varaq-varaq kelgan. Rivoyatlar, hadislar, sharhlar, tarixlar hammasi bor. Demak, bir bemor bo'lib qolgan mu'min musulmon shaxsni qarindosh urug' tanish bilishlardagi haqqi ular mazkur bemorni kelib ko'rishi ekan. Haqqi kimki birovni bemorligini eshitsa, imkoni bo'lib turib borib uni ko'rmasa, bir bemor insonni haqqini poymol qilgan inson bo'lar ekan. Bu ham haligindek, hammasi bor. Bemorni oldiga kirganda qanday qiladi, nima duo qiladi, bemor o'zini qanday tutadi, kelganga nima deydi, hammasi bor. Rasul akram alayhisolatu vasallam yaqinda suhbatlarda aytdi, Madinaning eng chekkasida bir bemor bo'lsa ham borib ko'rardilar. G'ayridin yigitcha kasal bo'lib qolganda borib ko'rganlar, duo qilganlar. Va hammasi bor. Hammasi bor. Bu juda buyuk narsa. Bir necha yillar oldin, balki 20 yildir, undan ortiq oldindir, chet ellik birodarlar bilan gaplashib qolib, Yevropadan kelganlar. Aytyapti, Yevropada deydi, ba'zi bir kasalxonalarni ko'cha tarafdagi nimalarida e'lon yozib qo'yilgan. Palon-palon yerda bizda bemor bor, kim kirib holini so'rasa, buncha pul beramiz deb. Yoki kasal yotgan odam birov kelib holini so'rashga ehtiyoji bor-da. Shu kasalini ziyoda bo'lmasiga duo qilib yaxshi bo'lib qolasiz u bo'l deb ko'nini ko'tarishga insonning ehtiyoji bor. Shu narsa yo'q ekan ularda. Bizda buni ibodat darajasi ko'tarilib qo'yilgan. Borgan odam savob oladi. Ajr oladi, oxiratga zaxira to'playdi. Bormasa bir insonning haqqini poymol qilgan sifatida demak ayblanadi. Ana buni qanday go'zal tarzda bizni dinimiz yo'lga qo'ygan buni. Rasul akram o'zi qilib ko'rsatganlar, hadislarida bayon qilganlar, sahobalar amal qilgan, fuqaholar fiqh nuqtai nazaridan bahs qilib uni qoidin qoidalarini chiqarib tartibga solib qo'ygan. Hozir hech qanday shak shubhasiz dunyoda eng bemorini hurmat qilib yaxshi ko'radigan xalq musulmon xalq desa hech kim nima qila olmaydi. Rad qila olmaydi, yo'q deya olmaydi. Bugun dindan uzoqlashishni nimasi bor, shikoyati bor, ham narsa bor. Lekin eng zaif holida ham boshqalarni hammasidan afzal. Oltinchisi vafot etsa janozasiga boradi. Bir mu'min musulmon vafot etsa, uni yuvib, tarab, kafallab, janozasini o'qish barcha islom ummatiga farzi kifoya bo'ladi, farz. Qay bir mu'minning o'ligi e'tiborsiz qolsa, qarovsiz qolsa, islom ummatining barchasi Allohning oldida gunohkor bo'ladi. O'sha ko'mishga yetarli kifoya qiladigan insonlar ajrab chiqib o'zlarining vafot etgan birodari yoki singlisini yuvib, tarab, kafallab, janozasini o'qib joyiga ehtirom bilan qo'ysa, haligi farz ummatni barchasining yelkasidan soqit bo'ladi. Fuqaholarimiz aytadiki, bir to'p odam o'tiruvdi, palon yerda janoza bor ekan, pistonchi vafot etdi degan xabar keldi. Shularning ichidan hech bo'lmasa bittasi borib qo'ymasa, haligilar gunohkor bo'ladi deydi. Kifoya uchun bittasi borib, mayli endi sizlarning ishinglar bor, men bo'shroq edim, men hamman nomidan boraman deb borsa, haligi demak taklif ularni yelkasidan tushadi. Janozaga borganga qancha savoblar, qiyrot degan, qiyrotni chegarasi yo'q. Va'da etilgan janozaning hukmlarini hammasini bilamiz biz. O'lgan odamni yuvishda ham avaylash kerak. Shuning uchun darrov o'lishi bilan oyog'ini bog'lab ko'zini yumib, jag'ini tangib qo'yiladiki, qatib qolsa, xunuk holda qatib qolmasin, hurmati
joyida tursin deb. Yuvishga qatib qolgandan keyin ko'ylak ishtonlarini yirtib olinadi, o'ringni qiynamaylik deb. Yuvayotganlar avaylab yuvadi. Ambarga olganda ham avaylab olinadi. Ko'targanda ham ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l deydi, hurmati shu. Ko'tarib olib yurganda ham lokkilab yurma, bir tekis yur deydi, hurmati shu. Hamma tarafdan, demak, organ mo'minni tirik mo'minlarda haq sobit turadi, ular adolat etish kerak. Bo'lmasa Allohning oldida gunohkor bo'lishadi. Hammasi turibdi. Hammasi turibdi, yozilgan, chizilgan, qilingan va qilinmoqda. Bundan 2 yil oldin, ya'ni bu yoz o'tishidan 2 yil yozib o'tdi, undan oldinda g'arb davlatlarining ba'zilarida issiq qattiq bo'ldi yozda. Haddan tashqari issiq bo'lib ketib, yurak xastaligi, bemorligi bor qari odamlar ko'p vafot etdi. Har kuni televizorda berib turdi. Ularni o'likxonaga olib kirib qo'ygan, egasi yo'q. U yoqdan bu yoqdan ro'yxatini topsa, o'g'li kelini bilan palon yerda kurortda. Ularga telegramma yuborishyapti. Shunaqa otang o'lib qoldi yoki onang o'lib qoldi, palon joyda turibdi, dafiniga kel. Ular olib javob yozyapti. Otamizning organiga qayg'umizni cheki yo'q, ammo bora olmaymiz, o'zingizlar ko'mib qo'yaveringlar. E'lon qilishdi televizorlarda, hammasi shu bo'ldi. Bu qadimda hali madaniyatsizlik vaqtidagi gap emas, 2 yil oldingi gap. Otasi o'lsa, kurortini buzmoqchi emas. Onasi o'lsa, cho'milishdan ayrilib chiqmoqchi emas. Ha bizda bu Allohning amri, dinning hukmi, o'likni haqqi. Qilmasa butun ummat nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi. Bitta hozir bitta musulmonning o'ligi qarovsiz qolsa 1.5 milliard musulmon gunohkor bo'ladi ularning oldida. Xo'p, u hadisdan boshqa hadislar ham bor. Rivoyatlarda keladi. Ana shu yana boshqa xalqlardan biri ba'zilari ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika. Ya'ni ki mo'min musulmonni boshqa mo'min musulmondagi haqlaridan biri o'ziga yaxshi ko'rgan narsani boshqaga ham yaxshi ko'r. O'ziga nimani yaxshi ko'rsa, musulmon birodariga shuni yaxshi ko'rish o'sha musulmon birodarni bundagi haqqidir. O'ziga bo'lgan foydani birodarimga ham foydasi mana shu narsa bo'lsin edi degan, demak, muhabbat bo'lishi kerak. Mani o'zimga bo'lsa, boshqalar mana ishim yo'q degan gap bizda yo'q. Manga yetgan yaxshilik mu'min musulmonlarni hammasiga yetsin. Qo'lidan kelsa yordam beradi. Maslahat so'rab kelsa, men shunday qiluvdim bo'ldi deb maslahat beradi. Ana, o'shuni qilmasa mu'min musulmonni o'zining zimmasidagi haqqini poymol qilgan bo'ladi. Ana shu hadisda kelgan, o'zingga yaxshi ko'rgan narsangni birodaringga ham yaxshi ko'rgin. Ana mana shu haq. Endi fuqaholarimizda usulul fiqh ilmida, qonunshunoslikni eng asosiy ilmida mafhumul muxolafa degan qoida bor. Bir gapni mafhumidan, tushunchasidan o'shanga xilof narsani chiqarib ham qoida qilinadi. Hozirgi gap nima edi? Haq, o'zingga yaxshi ko'rgan narsani o'zgaga ham yaxshi ko'rgin edi. Shuni mafhumul muxolafa qoidasiga solib ulamolarimiz aytadiki, o'zingga yomon ko'rgan narsani o'zgaga ham yomon ko'rgin deydi. Bu ham bitta haq. Men bir narsani yoqtirmayapmanmi? Yomon narsami? Menga bo'lmasa bo'ldi, qolgan hammaga bo'laversin deyishga haqqim yo'q. Menga ham bo'lmasin, musulmon mo'min birodarlarimga ham bo'lmasin deyishim kerak. O'zimga o'shini bo'lmasligi uchun qancha chora ko'rsam, birodarlarimga bo'lmasligi uchun ham shuncha chora ko'rishim kerak. O'zimga shu narsa yetmasligi uchun o'zimni qancha duoimni qilsam, birodarlarimga ham shu duoni qilishim kerak. Chunki ularni hammasini menda haqqi bor. Aynan shu haqqi bor. O'zimga yomon ko'rishni, ko'rgan narsani ularga ham yomon ko'rishni
من برچم دب بلشم کره چنالیم؟ انا دمک منش حقلر هم بار اوندن که این یعنی مومن مسلمانلرنه بر برلردگه حقلردن یعنی بره مومن مسلمان انسان اوزنین مومن مسلمان برادرلرگه آزار برمسلگه و اولرگه آزار یتکزدگان نرسگه سبب برمسلگه کرک هیچ آزار نه المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده حقیقی مسلمان کم حقیقی مسلمان مسلمانلار اونه تلدن و قولدن سلامت بولگن آدم دور دمک مومن مسلمان اوزنین مسلمان برادرگه اپا سنگلیسگه تلدن هم آزار یتکزمیده قولدن هم آزار یتکزمیده بو اولارنی حقه اگر براو شو ایشنی خیگن باسه اوزنی دین قرداشنی حقنی پایمار خیگن بولاده ناطور ایشنی خیگن بولاده بی آدابلی خیگن بولاده و یعنی اشنقه نسلر دوام اتورده الایمان بضع و ستون او بضع و سبعون شعبتن اولها لا اله الا الله و آخرها اماتة العضا عن الطريق دين رسول الله ایمان شعبالاره 76 تا یا که 66 تا این کتلسه لا اله الا الله این کچکنسه آدملرگه آزار بردگان نرسانه یولدان آروب تشتش یولده آدملر قاقلب کتدگان آیاقانو اروالدگان یا که تایغنب کتدگان نمدر کسیلرگه از گنه بوسه هم تکان turib de, azar bere devam. Şunu körgen adam ap koyuş gerek. Mumun Müslüman braderlerinin hakkı şu. O körü bilip ötüp gete vursa, başkası gelip bu körü körmeyi basıp olsa, demek mumun Müslüman'a azar yetedigen nerseni aldığını amagen sıfatı da haligi kımagen adam ayıptar buladı. Mumun musulmonlarni bir-birlaridagi haqlaridan yana biri tavozulik bo'lish bir-birlariga kamtarlik bo'lish bir-birlariga kibr havo ko'rsatmaslik mutakabbirlik qilmaslik o'zini ustun qo'ymaslik boshqalarni yerga urmaslik ishlari hammasi musulmonlarning haqqidir musulmonmi bo'ldi Kim bo'lishidan qat'iy nazar, nomi musulmon bo'lsin-ki, o'shunga tavozilik muomala qilsin. Mutakabbirlik qilmasin. O'zini ustunga qo'ymasin, boshqani yerga urmasin. Bu musulmonlarning haqqi. Tavozu qilganga va'da katta. Alloh bandani tavoziligi tufayli hech narsasidan, xabar yo'q, lekin faqat izzatini ulug' qiladi deydi Rasululloh. عزیزنی کتراده عزیز کرده الله اوزنی پسکه آگن توازولوی بگن بندنی عزتنی یقاره کلشتن باشه ایشنی کمیده فقط کتراده کوب حدیثلرده بو معنا کگن مومنگه مسلمانگه دین قرداشگه متوازی بگن بندنی اللهنی حضورده عزت اکرام مرتبه درجه کترلی بارشه ترگنگه Chunki u shu dinimizda belgilangan o'zining musulmon qardoshini haqqini ado qilyapti. Shuni diniy ta'limot deb o'ylab, e'tiqod qilib, iymon, e'tiqod bilan savob umidida shu ishni qilyapti, demak u mukofotini olishi kerak. Va oladi. Chunki Alloh bergan va'dasiga xilof qilmaydi. Mu'min musulmonlarni bir-birlardagi haqlaridan yana biri mu'min musulmonlarni g'iybat qilmaslik va ularni g'iybat qilganlarini g'iybatini tinglamaslik
Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de aytib qo'ygan o'zi. Auzu billahi minash-shaytonir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Va la yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ba'zingiz ba'zingizni g'ibat qilmasin. Sizdan biringiz o'z birodarining go'shtini o'lik holida yegisi keladimi? Shuni xohlaydimi? Yo'q, xohlamaysizlar. Demak, bir musulmon boshqa bir musulmonni g'ibat qilsa, ya'niki uni yo'qligida unga yoqmaydigan gaplarni gapirsa orqasidan, o'sha gapirayotgan g'ibatchi g'ibat qilinayotgan odamni o'lib yotganda go'shini yegan bilan barobar ekan. Bu juda ulug' katta dahshatli gunoh ekanligini biz avvallarda g'ibatni o'rganganimizda pokranishimizda o'rganib o'tganmiz. O g'ibatchi tavba qildi, bilmay qilgan desa ham tavbasi o'tmaydi. Tavba qilgandan keyin borib g'ibat qilgan joyida g'ibat qilingan odamni maqtashi kerak. Men bilmay gapiribman, odam yaxshi odam ekan. Men gunohkorman. Noto'g'ri gapiribman sizlarga birodarlar deb undan haqqini halol qilishini so'raydi. G'ibat qilgan joyiga borib, o'sha odamlarga teskarisini gapirib, o'zini ayiblab g'ibat qilingan odamni maqtaydi. Ana undan keyin, ana keyin gunohini Alloh qabul qilishidan umidvorlik bo'ladi. Chunki g'ibat, g'ibat insoniy aloqalarni buzadi. Odamlarni bir-biriga dushman qiladi. Jamiyatni ichida parokandalikni yuzaga chiqaradi. Barakani ko'taradi. Odamlarni bir-biriga dushman qiladi. Urush, janjal, qotillik, boshqa har qanday narsalarga boshlanishi mumkin. Shuning uchun bizda bu narsa nihoyatda qattiq olingan, Qur'onning o'zida ta'kidlab aytilgan, qancha-qancha hadislar kelgan va boshqa ko'pgina holatlar, ishlar bo'lgan. Mana mu'min musulmonlarni bir-birlaridagi haqlaridan bir qismini aytdik, anchagina vaqtimiz o'tdi. Yana qolganlari bor, inshaalloh duo qilib turasizlar, kelgusi suhbatlarda ularni davom ettiramiz. Bilim musulmonni boshqa musulmondagi haqlaridan biri arazlashib qolganda 3 kundan ortiq gapirmay yurmaslikdir.